Sizlar videoni o'tkazmay turinglar, sizlar uchun foydali narsa ko'rsataman. Mana bu Koreya korpus eng yaxshisidan, mana 1 yil garantiyaligidan. Hozir bitta akamiz замен ga маятник lar olib kelishdi. Ko'rishlaring mumkin. Bunisi корейский haqiqiy mana. Bunisi ham Koreya. Bunisi ham koreys korpus. Faqat ichida bitta quyma olib kelishibdi mana. Akalar, mana holatini ko'ryapsizlar, mana quyma наконечник qo'taygan joydan sinib ketgan, mana ko'rishlaring mumkin. O'shancha akalar, narsa olishda adashmanglar, yaxshilab ko'rib olinglar mana. Quymani mana shunaqangi joylari bo'ladi, silliq bo'lmaydi. Keyin подшипник kichkina bo'ladi. Originali xuddi mana shu bo'ladi, mana originali. 1 yil garantiyali, 10 yilgacha xizmat qiladigan mahsulot akalar. Adashmanglar akalar, pastda nomerlar qoldiramiz, доставка larimiz bor, bemalol murojaat qilaverasizlar. Ma'lumot foydali bo'lgan bo'lsa, bittadan layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bundanda qiziq ma'lumotlar beramiz. Sog' bo'linglar.